O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan joriy yilning 12-sentyabr kuni yo'l xo'jaligini boshqarish, yo'llarni loyihalash, qurish va saqlash tizimini isloh qilish bo'yicha belgilangan topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida joriy yilning 16-sentyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Transport vaziri, Avtomobil yo'llari qo'mitasi raisi, Ichki ishlar vazirining o'rinbosari, Yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshlig'i hamda Hududiy ichki ishlar, transport va avtomobil yo'llari boshqarma boshliqlari ishtirokida idoralararo videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. Topshiriq ijrosini puxta va aniq ma'lumotlarga asosan respublikadagi real vaziyatdan kelib chiqqan holda bajarish maqsadida avvalo barcha avtomobil yo'llarini mahalla, tuman, viloyat yo'l kesimida ko'rikdan o'tkazish. Bunda ilmiy yondashuv asosida yo'l sohasidagi mavjud kamchiliklarni aniqlab olish, xususan yo'l qoplamasi ahvoli, harakatni tashkil etishning texnik vositalar bilan jihozlanganlik darajasi hamda harakat ishtirokchilariga noqulaylik keltirib chiqarayotgan tirband chorrahalarining yechimini topish bo'yicha vazifalar belgilab olindi. Shu bilan birga yo'l transport hodisalarining tahlilidan kelib chiqqan holda avariya o'choqlariga aylangan yo'l kesimlarini bartaraf etish maqsadida yo'l harakati xavfsizligi muammolarini o'rganish markazi hamda Transport vazirligi huzuridagi loyiha instituti rahbarlariga topshiriq berildi. Qo'rqdi daraxt o'rtasidagi mashina oldida yo'l ochib yursin, mana nima qilayotganini ko'rasiz. Agar ayol ham zo'r qilgan, qasam qo'l. Qasamim kinadi barchasi ko'rdi. Bu ko'rsatilgan. Bu yerda cho'qqa odam ketganini ko'rasiz. Bu yerdagi karlar tepadan tushib ketganlar hammasi mashina to'xtab qoldi deb pastga qo'ydi. Shu kunning o'zida Transport vaziri, Avtomobil yo'llari qo'mitasi raisi, Ichki ishlar vazirining o'rinbosari hamda Yo'l harakati xavfsizligi xizmati boshlig'i ishtirokidagi ishchi guruh Toshkent shahar, Toshkent va Sirdaryo viloyatlaridagi yo'l infratuzilmasi ahvolini joyiga chiqqan holda o'rganishga kirishdilar. Eng muammosi mana shu. Eng ko'p mashina kirib chiqadigan mana shu kesishmamiz. Shuni biz taklif berdikki, agar ustidan o'tsak, bu yerdagi temir ustora. Shuni safar kelmas. Kelanda shu yo'lda. Respublika miqyosida o'tkaziladigan o'rganishlar davomida to'plangan ma'lumotlarni jamlash va tahlil qilgan holda prezident qarori loyihasiga kiritish maqsadida avtomobil yo'llari qo'mitasi huzurida idoralararo respublika ishchi guruhi joylarda esa hududiy ishchi guruhlari faoliyati yo'lga qo'yildi.